Assalomu alaykum obunachilar hamda YouTube tomoshabinlari. 11:05:18 ot kuchli mini traktorimiz Andijon viloyatiga sotildi. Odastavka qilib chiqarib yuboryapti. Kimga shuna traktorlardan kerak bo'lsa, ekran ostidagi nomerlarga aloqaga chiqishlaring mumkin. Dastavkalar bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Kompleksida 1:20lik frezasi, kulish naburlari komplekt qo'shib beriladi. 2 korpusli plyugi bilan komplekt xarid qilishdi. Salarkali 18 ot kuchli, ham kalitka, ham rushnoy zavod bo'ladi. Narxlari 29 milliondan. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Manzilimiz Namangan shahrida Dvoresda joylashgan.